Assalomu alaykum, Koreyadagi vatandoshlar. Mana hozir hamma Janubiy Koreyadagi insonlarning qo'l telefoniga SMS'lar kelyapti. Bu SMS yozilishi bo'yicha Tegu shahrida 19 ta bemor aniqlangan, ya'ni koronavirusni yuqtirgan 19 ta bemor aniqlangan. Hammalaringa bitta eslatib o'tamiz, mana rasmiy SMS xabarlari ham yetib keldi. Bu yerda yozilishi bo'yicha Tegu shahrida 19 ta shu koronavirus yuqtirgan insonlar aniqlangan. Iloji boricha shu Koreyadagi musulmon aka-uka vatandoshlarimizni iltimos qilamiz, Tegu shahriga ishlaring bo'lmasa bormasliklar ham ma'qul. I jamoat joylariga umuman agar zarurat yo'q bo'lsa umuman chiqmagan, aralashmagan ham ma'qul. Bu yerda yozilishi bo'yicha agar mabodo siz o'zingizni holsiz sezib yoki shunaqa alomatlar o'zingizda his qiladigan bo'lsangiz, yaqin oradagi shifoxonaga murojaat qiling yoki 1339 raqamiga telefon qilsangiz ham bo'lar ekan. Mana hozir ko'ryapsizlar, Tegu shahrida anchagina mana Kyokuya deydi, cherkovlarida shu koronavirus aniqlanibdi. Mana hozir cherkovni ham o'rab tashlagan. Iloj boricha shu videoni hamma Koreyadagi aka-uka opa-singillar jamiki do'stlarga tarqatinglar. Iloj boricha maskada qo'lni sovunlab ko'proq yuvib turinglar. Hammaga rahmat, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar.